Assalomu alaykum, qadrli Biznes Obzor uz YouTube kanali obunachilarim, qadrli chorva ishqibozlar. Mana bugun 2026-yilning 10 may sanasi, hafta kuni, yakshanba, Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahar chorva bozoridan ot bozorini obzor qilamiz. Kanal yangi bo'lsanglar, obuna tugmasini bosib qo'yinglar, mana pastga obuna bo'lish tugmasi bor. Ko'pchilik obuna bo'lmasdan kuzatyapti-da, qadrdonlar. Xo'p, mana shunaqa kichkina shu mehnatimizni qo'llab-quvvatlash uchun bittadan layk bosib qo'yinglar, bir marta. Kommentariyaga aktivlaringizni kutaman, qadrdonlar. Rahmat, baraka top, Alloh rozi bo'lsin. Yurakcha, layk, klass bosaveramiz, kommentariy yozamiz, qadrdonlar. Xullas, Xudo xohlasa, boshladik. Sanani aytdim, bugun 10 may, hafta kuni, yakshanba. Nasib bo'lsa, mana shu otlardan boshladik. Obuna bo'lib qo'yinglar, qadrdonlar. Har doim har yakshanba bozor mana shu Kattaqo'rg'ondagi eng katta chorva bozorini obzor qilib boramiz. Assalomu alaykum, hormang, jo'rajon. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshi? Zo'rmisiz? Bu yerda nima edi bular endi? Bular erkak toy. Hammasi erkak, toychalar. Ha. Urg'ochisi ham bormi? Ha, zomin toylar. Nech puldan nech pulgacha? 17 dan deyapmiz. 17 dan bozor nima so'ra? 14,5, 14 dan so'rayapti mana. 14,5, 14 dan. Qaysisini 14,5, 14 dan so'ra? Mana 5 dan, shu 5. Mana shu 5 dan. 1, 2, 3, 4, 5 dan. 14 dan so'rayapti. 14 dan yo'q, bermadingiz. Berilmayapti. Ozgina qo'shsa beriladi. Kattaqo'rg'on qayerdansiz? Shu yerda bozor 3 kilometr naryoqda. Ha, shu Kattaqo'rg'on o'zidan-da. Qulondan ha. Xo'p, sotamizmi qay? Maqsad Telefon raqami ayting. 90 Mana shu yoqqa ayting, mana shu yoqqa. 90 475 18 58. Aloqaga chiqaverasiz mana shu do'stimizga. 17 so'rayapman. Yeyishi, ichishi, sog'lig'i, 2 hafta garantiya. Pul bermay. Yemasa, ichmasa Razворот. Ot sizniki. Ko'rsatamiz odam. Ha, mana buni ham ko'rsatyapmiz, mana. Bu yerda qanaqa toychalar? Erkak urg'ochisi ham bor aka. Aralash, ha, erkak urg'och aralash. Nech puldan nech pulgacha? Aka, bular 12 dan deyapmiz, bozor tezdan 3 dan qilyapmiz. 12 milliondan aytilyapti. 9 million 300 dan bermadingiz. Bermadik. 9 million 300 dan yo'q, bermaganlar. Sotamizmi qay? Sotamiz aka bular. Ayting telefon raqamimiz. 99 215 59 79. Ha, barakasini bersin. Shunday. Yeyishi, ichishi, 2 hafta garantiya. Yemasa, ichmasa Bizaniki. Ot sizniki. Barakasini bersin. Orqalarini bilan ko'rsataman hozir. Dastlabki ham bu aka 12 to'layapti. Dastavka ham bor. Bo'pti hozir. Mana orqalar. Birinchi so'raganimizdek. Orqalar. Mana. Mana amakimiz otlar, ha? Sizdanmi? Amakimiz otlar. Mana. 15 dan bo'lsa ketdimi? 15 dan bo'lsa ketdi, ha? Barakasini bersin. Mashinani bir oling aka, nima bizdan chiqarmayapsiz? Assalomu alaykum. Aka, shoshmang, aka, video olyapsiz aka. Qani mol otlaringiz, qani? Man necha marta sizga aka chiqarmayapsiz deb. Xo'p. Qaysi savdosi? Qaysi savdo bo'lyapti? Nech pul? Bormi? Qaysi yetaylik qani, qaysi ekan? Nech pulga bo'ldi? Nech pul? Nech pul bo'ldi? 13 million. 13 million. 13 ga. Qani. Qani bitta yetaylik qani, yetaylik qani. Mana. Mana. Toycha. 13 millionga bilmadim endi baraka bo'ldimi yo'qmi hozir kelishib oladilar. Qani, qani. Kechga borib, ko'ta yigirma bo'ldi. Yo'q, yo'q, yo'q. Kechga pul sanaysiz. Video bo'lyapti. Yo'lsin, mana bu o'rnak qilyapsiz. Nechi pul bo'ldi? 13 ga, 13 ga. Shitir, shitir. Ket. Barakasini bersin. Serkam nuqtasini olamiz. Mana orqalar. Bu maydachalar orqalar. Uni birinchi ko'rsatdim, mana bu ikkinchi, mana maycha orqalar. Barakasini bersin. Endi mana bunga o'tamiz hozir. Hozir qani bunga o'tamiz. Orqalarini ko'rib olaylik. Mashinaga kirib ketdi. Yaxshilab tushiring aka, bitta sotdim lekin ichidan. Bittagina ot sotdim umrimga. 41 yoshga kirib bitta ot sotdim. Lekin puli yo'q aka. Bo'ldi. Jo'rajon, bu yerda erkak, ayol aralash, ha? Narxi 12 million deyapti. 12 milliondan aytilyapti. Bozor nima so'ra? Egasidan so'rayapti. Obbo. Nech puldan bermadingiz? Nech puldan bermadingiz? 9 million. 8,5. Sotamizmi qay? Ayting telefon raqam. Telefon nomerini ayting. Aytavering o'ziz. U unga borsam siz aytyapsiz, siz unga bor deysiz. Ya qo'ying, men ketdim mana. Ketdim. Ya otangga bu, enangga bu qilmayli. Qani egasi? 12 milliondan dekan. Keling. 12 milliondan dekanimiz. Bumi? Ha. Aniqmi? Ha, bir joyga 12 milliondan bo'lsa beraman. 12 million, 12 milliondan aytilyapti. Bak qarang endi kamera. Sizdanmi? 12 million. Aniqmi? Mana shular 12 milliondan sizdanmi? Bozor nima so'ra? 12 milliondan so'ra. Bermadingiz. 12 milliondan so'rayapti. Nechi puldan bo'lsa beramiz? 15 lardan bo'lsa beramiz. Qayerda otlari? Xatir so'ymish botlar. Atirchadan ekan. Sotamizmi qay? Ayting telefon raqamimiz. 94 226 0780. Bu yerda erkak, ayol aralashmi? Bari erkak ekan. Yeyish ichishiga yemasa, ichmasa mol ot sizniki. Sayiz Mansur aka. Kimni? Man bu Sayiz Mansur aka. Ey Mansur aka. Sayiz. Sizdanmi? Aloqaga chiqaverasizlar. Barakasini bersin. 24 ga 7 ishlaydi. 24 ga 7. Bo'pti. Erkakmi bu? Ayol. Ayol ekan. Biya deydimi, nima deydi? Ha. Ushlab turibsiz. Ushlab turibsiz. Nechi pul deyapsiz narxini? 19 million. 19 million aytilyapti egalaridan. Bozor nima so'radi bozor? 15 million 8 qilib beraman. 15 million 800 ga bermaganlar. Qayerda oti bu? Ko'kandan. Katta Qo'rg'on Ko'kan. Telefon raqam qo'yamizmi? Ayting. 95 lik. Nechi? 949 37 77. Aloqaga chiqaverasizlar. Barakasini bersin. Nechi pul ekan bu ona bola? Sotildimi? Qancha? 15 million 700 ga baraka bo'ldi. Balachasi erkak ekan. Assalomu alaykum. Bu yaxshimisiz? Sog'laringiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Otchani ko'rsataylik. Nechi pul ekan bu? Erkak, ha? 20 million aytilyapti. Toychami? Bozor nima so'ra? Ha, bozor 15 so'rab. Bermadinglar? 15 ga bermaganlar. Sotamizmi qay? Ha, sotamiz. Telefon raqamini ayt. 99lik 283 92 82. Qayerda oti bu? Ha, Perizda. Ha? Perizda. Qaysi Perez? Ha, ikkinchisi, birinchisi. Qaysi ikkinchi Perez? Ha? Narx tomonda. Qaysi tomon? Ha, Vadaxrankami? Ha, Vadaxrankami. Vadaxrankadan ekan. Barakasini bersin. Nechi pul ekan bu Mustang? Buni bilmaymiz, buni bo'ldi 13,5 dan. Sotildimi? Mana bular hammasi 13. 13,5 dan bo'ldimi? 13,5 dan baraka bo'pti mana shular hammasi. Xo'p. Kadan, Durbish. Qaysi qishloq edi Sherxon? Mulla tog'a qishlog'idan Sherxon chiqibdi bozorga. Gap yo'q. Nech pul Sherxon bu? 40 million aytilyapti Sherxonni. O'sha otmi? Nima so'radilar? 30 millionga yo'q. 30 millionga yo'q. Mana Fayzulla osham shaqqa. 30 millionga bermadingiz. Ayting. 94lik. 183 33 36 aloqaga chiqaverasiz. Otcha zo'r ekan, lekin menimcha otlar ancha shunday qilyapti-da. Ya yo'q. Ot zo'r. Barakasini bersin. Xo'p, nech pul ekan bu baytalcha? Bo'g'ozmi? Necha oylik? 3 oyliklar taxmin qilyaptilar, bo'g'oz deyaptilar. Nech pul narxi? 35 million. Nechinchi qoringa? 2. Ikkinchi qoringa 35 million deb aytilyapti egalaridan. Bozor nima so'ra? Bozor 28, 29 so'rab bermadi. 28, 29 ga bermaganlar. Mana. Baytalchasi. Yaxshi ekan baytalcha. Barakasini bersin. Nech pul ekan bu? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nech pul bu? 20 deyapmiz aka. 20 million aytilyapti. Bozor nima so'ra? Bozor 18. 18 yo'q. Necha yashar bu? 8 yosh. 8 yoshar. Sotamizmi qay? Telefon raqam qo'yamizmi? Ayting. 15 bo'lsa beramiz. 15 bo'lsangiz berasiz, aniqmi? Mana shu yoqqa telefon raqam aytib yuboring. 5 5 Xo'p, mana shu otlar hammasi bir joyga savdo bo'lyapti ekan, mana shu otlar hammasi. Nech pul bo'ldi bir joyga? 52 million. 52 million. 5 4tasi. 4 Ha, 3 tami? 13 ta. Ha, 13 ta. Bitta toy bo'lsani akam berdim. Sal nima qilib bermaymanmi? Man nima, mana chaqa. Ha, men unga kuymaydi-ku men. Sal izini ko'rmayapsiz. Qoraqalpoq narxi shunday, odam narxi shunday. Oilada ketib sotish kerak yani. Nech pul qildi? Nech pul qildi? Aka bilan ayira olishga so'rayapti, ichidan yuragini ayira oladi. Xo'p, nech pulga so'radi o'sha? Ayira olishga 13,5 dan so'rayapti. Bir joyga 12,5 dan. Ha, bir joyga 12,5 dan so'rayapti, yo'q. Qarasi yo'q. Ha? 12,5 ta mayda qara yo'q. Ha. Ichidan zo'r to'rttasini ayira olaman deyapti, bermayapti, zo'r pul. Barakasini ber. Abiyon bir joyga beraman 13 dan. 13 dan beradi. Barakasini bersin. Mana o'zim 16 sotaman. 26 bilan pulni olasiz. Qaysi sotildi? Qaysi? 7 ga sotolmayman. Mana bu ko'r, eshitgan. Bizga mikrofonni bering. Mana bu ko'r. Sizga 26 million so'm pul olasiz. Gapirmaydi, iltimos. Gapirmaysiz. 27 ga sotmayman. Otlar 22 bitta Mana sotilmaydi. o'zim 16 million so'mga sotolmayman. Ali boyjon. Qanaqa bo'lsa 16. Haqqingiz qolmadi. Ya, ko'p gapiraman. Ali boy, ozgina Yo'q. Ozgina yer. Chiqyaptimi? Bo'ldi tamom. Semirsa shu shart bilan bering Ali boy. 20 yo'q, 27 ga sotolmayman. Yo'q. Qaysi savdo bo'ldi, qaysi? Mana shu ikkalasi nech pulga? 26,5 ga. Erkakmi kelasi? Keling. 27 ga sotolmayman. Nech? 27 ga aslida sotmayman. Siz tamom bo'lyapti-ku. Yo'q, yo'q, bo'lmayapti. Nech pulga sotmadingiz? 26,5 deyapti. 27 ga sotdim, 28 ga olinglar. Barakasini bersin.